Shahzoda opa, ko'pchilik bemorlar namatayni davleniyani tushirishda yoki bo'lmasa qonni suyultirishda iste'mol qilishadi. O'zi namatak qonni rostdan ham suyultiradimi? Bu yerda ozgina adashmovchilik bo'lyapti. Qizil do'lana bilan namatayni ko'pchilik adashtirib qo'yar ekan. Bizga ham ko'p murojaatlar bo'lyapti. Namatak qon suyultirmaydi. Namatak davleniyani tushirmaydi. Qon bosimi balandlar uchun u yordam bermaydi. Qizil do'lana, eslab qoling, faqat qizil do'lana. Qizil do'lalarni 5-6 tasini olamiz. 10 minut, 15 minut qaynatiladi 1 litrlik qaynab turgan kastrulkadagi suvda. O'shani suzib olgandan keyin bir osh qoshiq, ya'ni yarim qism kik o'ti tashab qo'yib, 2 soatga damlab o'rab qo'yib, kun davomida suv o'rniga iching yoki bo'lmasa limon o'ti tashab qo'ying. Agar kik o'ti yo'q bo'lsa, limon o't. Mana bu ikkalasi sizga bomba yordam beradi. Kun davomida bosh og'riq, yurak og'riq bo'lmaydi va kun davomida Xudo xolasa inshaalloh sizni davleniyalaringiz normada yuradi.